Çalma iş kulağızları bizim bayağı kulağımızda sizlerken 3 aralığında koskoz bakıştı sırlarını yol yorumlarını kullanan gelince hareket şimdi duruşu hareket kılıp ıtağımız Martin Mahmutlar'da o da halası ayıp ıtağımız bir yolda saçısı koskoz bakarken gördük duruşlar ama bu koskozlarımızı en barası 2 yarın yaşarken en parası 2 yaşar demekken hal 3 yaşarken turma yanarken koskozlarımız var şu koskozlar demekken 55 kilo adrağı da 100 kilo hazır şu duruşu gördük duruşlarını o hırları bana bu kuralarda ben internetlerde körgen bu şeyler internetlerden köp çıktı pasti eftir oda bu kuralarda Yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari, chorva ishqibozlari bugun mana xudo xolasa sizlarga uy sharoitida qo'shqar baqishdi sirlarini, yo'l-yo'riqlarini qo'ldan kelgancha harakat tushuntirishga harakat qilib o'tamiz. Barcha ma'lumotlarni xudo xolasa aytib o'tamiz. Bu yerda 8 ta qo'shqor bor ekan. Hammasi qo'shqorlarimiz eng baland 2 yarim yashar ekan, eng pasti 2 yashardan ekan, hali 3 yashaga to'lmagan ekan. Qo'shqorlarimiz yosh qo'shqorlardan ekan. 55 kilo atrofida yuki bor ekan hozir shu turishiga. Ko'rib turibsizlar mana oxirlari mana bu qo'ralarni mana internetlarda ko'rgan bo'lsanglar, internetlarga ham ko'p chiqdi. Pasti ixtiroda bu qo'ra ham. Qo'shqor baqish uchun juda ham qulay bo'ldi. Yurtdoshlar, aytib o'tganimizdek, bug'doy bilan makkani qaynoq suvga uyutib, sovigandan keyin, uyigandan keyin qo'chqorlarga berilar ekan. Birinchi ertalabda makka bug'doy aralashib uyutib berilar ekan, undan keyin quruq o't solinar ekan. Quruq o't qanaqa quruq o't? Beda aralash ajriq shunaqa o'tlardan berilar ekan. Atrofida deyishyapti mana o'rtacha vazni 55 kilo ular 55 kilo ham qo'shqorlarni yoshi 2 yosh 2 yarim yosh shunaqa ekan qo'shqorlari qassobga sotilgan ekan, demak boqib turib qassobga sotilar ekan. Ko'rib turibsizlar. Aziz yurtdoshlar, bu ham bitta biznes, pulni chaqishtirish deydimi, pulni oborot qilish desa ham bo'ladi. Mana shu qo'chqorimizni yaxshi boqib turib, qo'chqorni yaxshi boqib, tayyor bo'lgandan keyin bozorga sotadi-da, o'rniga ikkita olib kelib qo'yadi. Shunaqa qilib ko'paytiradi, bundan ham yaxshigina daromad qoladi meni fikrimcha. Uylarda sharoitlar bo'lsa shunaqa qo'chqor baqishdi yemlab boqishdi tavsiya qilaman. Bunaqa qo'ra bo'lishi shart emas, tayib okiza bo'lib o'zingizlar qo'lda yashasanglar ham bo'ladi. Bu qo'ramiz mana hamma yog'i temirdan ekan, qo'chqorlar kiletga kiletga bo'lingan. Mana ikkita qo'chqor bitta qo'rada bitta oxirda yem yeyishar ekan. Mana hammasi shunaqa
dişler mana hammasiga suv dişler qo'yilgan mana. Eng muhimi tayib pokiza, tayib pokiza turibdi. Tishlik kunida taytsinda bo'lib ketmaydi, pokiza turadi mana. Yerda boqsanglar, yerga qo'rab qo'ysanglar, bir zinda tagida qoramiz chiqib ketadi. Qo'ylarimiz junlari haliga qiylar yopishib qoladi. Shunda semirishi ham menimcha pastlaydi bunda ham. Bu qo'chqalarimiz hamma emlashlari vaqtida bo'lar ekan. Uyda qo'y boqadigan, mol boqadigan akalar baribir doktorlar bilan veterinarlar deydimi? Shular bilan anaqada aloqada bo'lishadi. Vaqtida emlashlari hamma yo'g'i vaqtida bo'ladi. Bularda ham emlashlari bo'lgan ekan, hamma yo'g'i joyida. 15 kunda bir qan tarib, albin qurtiga albin ichirib turishar ekan, dori ichirib turishar ekan, semirishi tezroq va yaxshiroq bo'lishi uchun. Endi sharoitlar bo'lsa, ishtaha dorilar bo'ladi, har xil dorilar bo'ladi, bir xilga qo'chqalar yemay nazari to'yib qolgandan keyin yemay qo'yadi. Shunaqa narsalardan ham berib tursanglar, semirishi yana ham menimcha tezroq bo'ladi. Qo'chqani olayotganda bitta tavsiyam bor, o'zimning shaxsiy fikrim bu. Birinchi bo'lib olishdan oldin sotishini o'ylab olish kerak. Qo'chqorni sotishini o'ylab deganim sifatligini olsanglar, sifat yaxshisini olsanglar, sotishga ham qiynalmaysizlar, xaridor topishga ham qiynalmaysizlar. Birinchi o'rinda sifati. Ko'pchilik aytadi, arzonroq qo'chqorlardan olamiz deydi. Endi arzonrog'ini olsanglar bo'ladi, yemlab so'yib sotgani arzonrog'i sifatsizi bo'lsa ham bo'laveradi. Endi buni qo'yga qo'shgani, masalan qo'y ko'paytiraman deganlarga baribir sifatligini olsanglar, sotishga ham qiynalmaysizlar. Boshqa tomondan ham bolalari ham sifatli chiqadi, shunga o'xshash chiqadi bolalari ham. Hamma yo'g'i joyida bo'ladi. Sifatsizni olsanglar sotishga ham qiynalasizlar, xaridor topishga ham qiynalasizlar. Sifatsizi endi baqqani menimcha yemlagani bo'laveradi. Aziz yurtdoshlar, bizdan kutilgan ma'lumotlar shu xolos edi. Videomizda xato kamchiliklar uchun oldindan uzr. Videolarimiz agar yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, keyingi videolarimizda xudo xolasa chiroyli qilib hamma yog'ini videoga olib chiqarishga harakat qilamiz.